Eshikdan kirganda birinchi o'ng qo'limizda katta mehmonxona. Mehmonxonamizda hamma sharoit bor. Konditsioner, divan, mebel, televizor va ko'rib turgan mana shu mebellar hammasi qoladi. Xo'p, ikkinchi bu tarafda yana bitta keng xonamiz bor. Bu xonada ham ko'rib turgan hamma mebellar qoladi, sharoitlari yaxshi. Bu yoqda eshikdan kirgan to'g'rida sanuzel. Ba'zi uylarga o'xshab hojatxonasi bilan birga emas, alohida. Xo'p, bu tarafda hojatxonasi alohida. Bu ham keng, bemalol kir mashina qo'ysanglar ham bo'ladi. Xo'p, oshxonasi. Mana shu ko'rib turgan barcha jihozlar hammasi jihozlar bilan birgalikda qoladi. Xo'p, bu tarafda yana bitta. Xo'p, ko'rib turgan 3-xonamiz bu spalni. Spalnimiz remontlari, ko'rib turganlarda Euro remont, mebellari bilan birgalikda. Televizorlari bor, konditsionerlari bor. Xo'p, shkaflari bor. Hamma mana shu ko'rib turgan sharoitlar 100% qoladi. Uyimiz Euro remont yaxshi holatda saqlangan, yaxshi oila